Грузия Республикаси парламенти ва қишлоқ хўжалиги вазирлиги вакилларидан иборат делегация Ўзбекистон Республикаси ипакчилик ва жун саноатини ривожлантириш қўмитасига ташриф буёрди. Меҳмонлар мамлакатимизда ипакчилик соҳасида тўпланган тажриба, ютуқлар, фан ва амалиёт ўртасидаги интеграция жараёни билан танишишни мақсад қилган. Маълумотларга кўра, жори йил юртимиз пиллакорлари томонидан 23 000 тонна кумуш толи етиштирилди. Шу кунга қадар 85 миллион долларлик маҳсулот экспорт қилинди. Ташриф доирасидаги учрашув ва мулоқотлар ҳақида Saidnosar Usmonov so'z yuritadi. Shu kunlarda Gruziya qishloq xo'jaligi vazirligi mutasaddilari O'zbekiston bilan ipak sanoat sohasida hamkorlik qilishga katta qiziqish bilan qaramoqda. Shu bois mana ikkinchi borki gruziyalik bir guruh mehmonlar Respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasiga tashrif buyurishdi. Delegatsiya a'zolari tarkibida nafaqat qishloq xo'jaligi vazirligi mutasaddilari, balki ushbu davlat parlamenti a'zolari hamda yirik kompaniya vakillarini ham uchratish mumkin. Спасибо, в первую очередь, вашего президента, который такое внимание уделяет. Ипакчилик ва қоракўлчилик соҳасини ривожлантиришга қаратаётган эътибори учун президентингизга миннатдорлик билдирмоқчиман. Шунингдек, Ўзбекистон Республикаси ипакчилик ва жун саноатини ривожлантириш қўмитасига ҳам таклиф ва манфаатли ҳамкорлик учун раҳмат айтмоқчиман. Мен иккинчи бор расмий ташриф билан Тошкентда бўлиб турибман. Режаларни аниқ амалий қадам билан бойитиш мақсадида манфаатли натижаларга эришишни ният қилган. O'zbekiston ipak sanoati sohasida dunyoda kuchli 5 talikka kirishini yaxshi bilamiz. Shu bois yurtingizda bu sohada erishilayotgan yutuqlar, ilmni amaliyotga integratsiya qilish jarayonlari bizni ko'proq qiziqtiradi. Dastlab mehmonlarga pillachilik sanoatining yutuqlari tanishtirildi. Mahalliy korxonalarda ipak matolaridan tayyorlangan kiyim-kechaklar, qo'yinki pilla xomashyosidan olinadigan turli xil mahsulotlar, innovatsiyalar delegatsiya a'zolarida katta qiziqish uyg'otdi. Biz ipakchilik ilmiy tadqiqot instituti va Gruziya ipakchilik markazi bilan o'zaro hamkorlikda ish olib bormoqdamiz. O'zbekistonda mavjud 8 turdagi ipak qurt urug'i zotlarini Gruziyaga yetkazib berdik va o'z navbatida ular tomonidan 7 xil turdagi ipak qurt urug'lari O'zbekistonga yetkazib berildi. Bu o'z navbatida ilm-fanni integratsiyalashuviga va yangi ipak qurt urug'i zotlarini sifatli bo'lgan ipak qurt urug'i zotlarini yaratilishiga o'z hissasini qo'shadi. Bugungi tashrif davrasida mehmonlar asosan O'zbekistonda yaratilgan ipakchilik sohasida yaratilgan huquqiy asoslarni ko'rib chiqishmoqda va o'zlariga o'rganib bu Gruziyada tatbiq qilishni o'zlariga maqsad qilib olishgan. Xususan yurtimizning bir guruh ipak sanoat sohasi vakillari ham Gruziyaning ko'plab hududlarida, jumladan pillachilikda istiqbolli imkoniyatlarga ega Adjariya avtonom respublikasida bo'lib qaytishdi. Bundan tashqari Ozarbayjon, Turkiya, Yaponiya, Italiya, Shvetsariya kabi davlatlar bilan ham xomashyoni chuqur qayta ishlash va tayyor mahsulot tayyorlash, texnik va texnologik modernizatsiya qilish, ipak matolaridan yaratilgan mahsulotlar milliy brendini jahon bozoriga olib chiqish borasida ko'plab natijalarga erishildi. Я вижу, что вы очень далеко пошли по шелковому Ko'rib turibman. O'zbekiston ipakchilik sohasida ancha ilgarilab ketgan. Ochig'i, yurtingizda ipakchilikda amalga oshirilayotgan texnologiyalarni o'zlashtirish niyatidamiz. Soha haqiqatan ham oxirgi yillarda keskin rivojlangan. Bu esa hamkorlik qilishga bo'lgan ishtiyoqni yanada oshirmoqda. Mazkur showroomda xomashyodan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan har bir ekspozitsiya e'tiborimni tortdi. Shu o'rinda tajriba va erishgan yutuqlaringiz bilan o'rtoqlashayotganingiz uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. Joriy yilning o'zida O'zbekiston bo'ylab jami 22 ming tonnadan ortiq pilla xirmonlari jamlandi. Hozirgacha 85 million dollarlik mahsulotni eksport qilishga erishildi. Shu kabi natijalarning asosi, mohiyati, ahamiyati bilan tanishish maqsadida gruziyalik mehmonlar Xorazm viloyatida ham bo'ladilar. U yerda delegatsiya a'zolari ipakchilik klasterlari faoliyati, ishlab chiqarish texnologiyasi, mahsulotlar sifati kabi tarmoqning zarur yo'nalishlarini ko'zdan kechirishadi. Shuningdek, muloqotlarda hamkorlikning manzil va muddatlari yuzasidan o'zaro kelishuvga erishiladi.